السلام عليكم أهل سمرقند، أهل أوزبكستان، كل عام وأنتم بخير، رمضان كريم علينا وعليكم. Assalomu alaykum. Barchani Ramazon oyi iftorligi uchun restoranimizga taklif qilamiz. Go'zal muhit. Ramazon oyi fayzini biz bilan birga kutib oling. Mana shu ko'rib turgan dasturxondagi mandi taomi 3 kishilik bo'ladi. 3 kishilik 450 ming so'm. Bu setda Ramazon oyi seti bu. Bu setda sup, sho'rba, ya'ni arab milliy kompoti hamda mandi taomi. Maxsus usulda pishirilgan shirador qo'y yelkasi nafis ta'mi bilan sizni hayratga soladi. Shu bilan birga restoranimizda arab milliy musiqalari jonli darbuka sadolari ostida ijro etiladi. Mazali taomlar, fayzli muhit.